Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aka-uka, opa-singillar. Sizlarga o'z ishlarimizni taklif qilamiz. Issiqxonalar uchun, molxona, qo'yxonalar uchun va boshqa binolar uchun konteyner materialdan bez ustun 25 metrgacha bo'lgan oraliqda konteyner profillaridan kelishuv asosida tomlar, naveslar, angarlarni taklif qilamiz. Xudo xohlasa o'z ishiga javob beruvchi ustalar bilan ishlaringizni bitirib beramiz chiroyli holatda. Ishlarimiz sifatli, mustahkam bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz bo'lsa, kerak bo'lsa murojaat qila olasizlar. Nomerlarimiz 99lik 07 25 75 raqamlariga, 94lik 118 61 21 raqamiga telefon qila olasizlar. Mana shunday baquvvat holatda bitirib beramiz. Like va подписка bosishni unutmanglar. Xudo xohlasa bundan-da chiroyli, bundan-da sifatli ishlarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Xalqimizga manfaatli bo'ladigan videolar chiqarishga harakat qilamiz. Rahmat, sog' bo'lasizlar.